Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Военный цвет so'raganlar. Военный цвет so'raganlar, капюшон lik, ichi junlik, замок i двухсторонка, tepaga pastga ochiladigan замок lari bilan военный цвет so'raganlar, marhamat. Keldi. Ichi junlik. Tikilishlari yaxshi. Buni ipi so'tirlamayotgan kompyuterni, lekin ipi umuman ochilmayotgan. Kissalari bor mana. Kissachalari bor. Замок, oldi замок, pastdan tepaga, tepadan pastga ham ochiladi. Buni mana bunaqangi расцветка si ham kelgan. Xo'sh. Mana bu расцветка sidan ham kelgan. Mana. Mana bu расцветка si. Video cho'zilmasin, uzun videoni odamlar yomon ko'radi deb tez-tez ko'rsatib olay. Xo'sh. Капюшон, ichi junlik. Mana. Bu расцветка si kelgan, keyin mana bu расцветка sidan ham bor. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar.